ma'lumki payg'ambarimiz qoshini tergan ayollarni la'natlaganlar bu hukm umumiymi yoki faqat ayollarga xosmi bir yigit yoshligidan qoshini terib keladi agar termasa yuzi xunuk holatga kelib qoladi buning hukmi nima keyin payg'ambarimiz davrlarida qoshni tagi bilan qirib yurish go'zallik timsoli bo'lgani uchun la'natlanganmi shu haqida ham ma'lumot bersangiz bismillah assalotu vassalam ala rasullah iybat qosh terishlik ayollar la'natlangan bunda erkaklar endi bunga avlo yo'li bilan kiradi chunki o'zi aslida ayollar ziynatlanadigan e, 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 ya'ni kishilar ular ayollarga halol qilingan narsa erkaklarga halol qilinmagan masalan tilla taqinchoqlar taqishlik masalan har xil e, bo'yanishlar masalan bu erkaklarga harom endi qoshin terishlik ayollarga harom bo'lgandan keyin erkaklarga avlo yo'li bilan harom bo'ladi bu narsa e, qaysiki erkak agar qoshini teradigan bo'lsa u o'sha la'nat bo'lgan holatga tushadi va yana uni ustiga qo'shimcha o'zini xotinlariga o'xshatish holatiga tushadi ho'p rasulullohni davrida bu qosh terishdan qaytarilganligi nima uchun ziynat bo'lganligi uchun hozir harom qilinganmi deb so'raliyapti ziynat bo'lganligi uchun emas ziynat bo'lganligi uchun desak boshqa ziynatlar halol harom qilinmaganku tilla taqinchoq toqishliklar yo boshqa ayollar ziynatlari harom qilinmagan bu narsa qoshini terishlikda ollohni yaratgan xilqatini o'zgartirish bo'ladi o'sha jihatdan xuddiki masalan surat chizuvchilar nima uchun la'natlangan o'zini xoliqqa o'xshatuvchi bo'lganligi uchun masalan ko'zi burni deb turib o'shani bir rejalab chizadiyu mana shu chizganda olloh taologa o'zini o'xshatish bo'ladi bu bunda ham qoshini tergan ayollar o'zini o'zi masalan qoshini bunaqa bo'lsin bunaqa shakl bo'lsin deb ollohni xoliq ismiga o'zini o'xshatuvchi ko'rinishda bo'lganligi uchun ham ha, allohu alam mana shu uchun la'natlangan endi uh, hozirgi odam haqida so'ralinganda oldindan terib kelgan endi termasa xunuk bo'lib ketadi o'zi erkak kishiga xunuk bo'ldi deyilmaydi endi o'zi olloh taolo yaratgan holatida bo'layotgan bo'lsa bu narsa juda xunuk bo'lib ketaditgan darajada bo'lmaydi endi aytaylik masalan qovoqlarini ustidan uchun chiqib ketgan bo'lsa peshanalaridan ham chiqib ketgan bo'lsa xuddi masalan yuzida bir ochiq joy qolmaydigan judayam batbashara bir holatda bo'lsa uni bir tibbiyot orqali bir ilojini qilsa bo'ladi lekin bunday normal holatdagi qosh bo'lsa albatta erkak kishi xotinga o'xshab chiroyli bo'lib turishligi shart emas shuning uchun bu narsa erkaklarga qat'iyan harom qilinadigan narsa bo'ladi allohu alam